bilan nam etibdi. Tunlarimda Magdallini quchardim men, har ko'chasin yuragimda asrardim men. Orzu qilib qaytib keldim maskanimga, mehr izlab eski tanish ko'chamga. Lekin bugun eshiklar ham jimjit ekan, odamlarning yuraklari muzdek ekan. Bir payt kulgan qadrdonlar o'zgarganmi, yoki inson mehridan ham bezganmi? Meni ezdi bu sovuqlik, bu alamlar, ko'zlarimda yig'lab qoldi armonlar. Nega endi qo'shni tanimaydi? Nega hech kim bilan so'rashmaydi? Mehr ko'chib ketganmikan ko'chalardan, oqibat ham yetganmikan kechalardan? Bir-biriga begona bo'libdi odamlar, kulib turib yuragida muzlar ular. Men sog'ingan o'sha Magdalli shahrimni, yo qotib qo'ydimmi men o'z bog'imni? Ey xodamlar, qaytaringlar mehrni, puldan ustun qo'ying inson qadrini. Bir vaqtlar bu mahallada fayz bor edi, har bir uyda ota-onam izi edi. To'y vaza bir yurakdek o'tardi, bir piyola choy ham mehrga to'lardi. Bugun esa baland devor, temir darvoza, har kim o'z dardida yolg'iz ovora. Ko'rishganda yuz buradi tanish yuzlar, qani endi yurakdan chiqqan so'zlar? Ko'chalar ham meni tanimaydiganday, bolaligim uzoqlarga ketganday. Men izlagan o'sha eski samimiyat faqat xotiramda qolgan rivoyat. Musofirning yuragida o'lmaydi vatan, qancha uzoq ketsa ham qaytadi inson. Lekin og'riq ekan eng yomoni, tirik odam ichida o'lishi mehning. Ey xodamlar, yo'qotmanglar insoniylikni. Bir kun sog'inib yig'larsiz bugungi kunlarni. Mehr ko'chib ketganmikan ko'chalardan, oqibat ham yetganmikan kechalardan? Qo'shni bilan bugun gaplashmaydi, ko'zlarida samimiyat porlashmaydi. Men sog'ingan o'sha Magdalli shahrimni, yo yuragim adashgan bir bog'midi? Ey xodamlar, asranglar bu mehni, mehrsiz qolmasin
insonning